Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Siz mijozlarimiz uchun Seventage brendidan 24 talik ikki xil konditsionerlarimizga katta chegirma boshladik va qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, ushbu konditsionerlarimiz 24 lik bo'lib, 60 kvadratgacha sizni xonangizni bemalol isitib sovutib bera oladi va ushbu konditsionerlarimizni motorlari full DC inverter bo'lib, 140 voltdan 250 voltlik напряжение da ishlaydi va sizni tokingizni kam sarflab, past tokda ishlashini ta'minlab beradi. Va ushbu ikki ko'rib turgan konditsionerlarimiz гиперпечатный plata bilan jihozlangan bo'lib, bu plata sizga tashqi zarbalardan va tok o'ynash напряжения laridan himoya qilib beradi va ushbu konditsionerlarimizni isitishiga qo'shimcha tent ham mavjud bo'ladi va yoz kunlarida +50 gradusdan va qish kunlarida -25 gradusgacha ishlab bera oladi. Va ushbu konditsionerlarimiz, mana, ko'rib turganlaringdek, dizaynlari ham o'ta chiroyli va sensor управление bo'ladi. Va mana bu ko'rib turgan konditsionerlarimizni yangi, ya'ni hozirgi qurilayotgan high-tech uslubidagi uylarga ham juda mos keladi. Va ushbu konditsionerlarimizni bitta ustunlik tarafi, bu konditsionerlarimizni havo haydab beradigani ikki tomonlama bo'ladi, ya'ni барабанный ventilyator ikkitali. Bu sizga sovuq havodan, issiq havodan ikki tomonlama yo'naltirib beradi. Va ushbu konditsionerlarimizni kafolatlarga keladigan bo'lsak, Seventage brend tomonidan официальный 3 yil o'ziga va motorga 10 yil kafolat beriladi. Va narxlarga keladigan bo'lsak, oq fenli konditsionerlarimizni 730 dollar, ya'ni 9 350 ming so'm qilib beramiz va ushbu konditsionerimiz bo'lsa 830 dollar, 10 650 ming so'm qilib beramiz. Kimga ushbu konditsionerlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Video обзор imiz yoqqan bo'lsa, layk va obuna bo'lish tugmalarini bosishni unutmang.